Alaykum do'stlar, siz bilan men Shafiqijon. Bugungi videomizda biz oddiy vijvaniya qilamiz. Chunki biz bir K bo'ldik. Hammaga rahmat obunachilar. Qani unda videoni boshladim. Biz oddiy vijvaniya qilaveramiz. Hammaga rahmat obunachilar. Biz 1K bo'ldik. Xudo xolasa 2 ga olg'a. Navbatda asalari bor ekan, uncha qo'ysa yomon. Daraxt topish kerak endi. Yehe, baytda gullar ko'p ekan. Hey. Xo'sh, daraxt. Daraxt chopsak indamaydi-ku. Nu chopaveramiz do'stlar. Qolganiga tegmaganim yaxshi, chunki xulosda u qo'y yaxshi, qo'lda o'ldiraveramiz, keyin qochib ketsa. Mana do'stlar. Xo'sh, o'ldiramiz. Mehnatimizni qadrlagan holda like va obuna bosib qo'ying. Hali bu videolardan ko'p chiqadi. Nu, u yana bitta qo'y. Omadim bor ekan. Yuguramiz. Oh. Yana bitta qo'y bo'lsa, biz pashti yotoq ham qilib olamiz do'stlar. Buni chopamiz. Bu topor yasab olay. Xo'sh. Vertak. Xo'sh. Baytdan bitta topor, kirka va tayyor. Chopishni boshlaymiz. Chopamiz. Hop, chopamiz. Chopamiz. Xo'sh. Boshqa daraxt qo'ysak ham bo'ladi. Yana bir bor hammaga rahmat. Biz chunki 1K bo'ldik. Meni orzuyim va men yuzimni ko'rsataman qachondir. Bu ko'rsatsam bo'ldi-ku. Ko'rsatganman. Videoni kanalimda ochganimda rosa yuzimni ko'rsatardim. Keyin shu bir hafta oldin ham ko'rsatdim. Yana ko'rganlar bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Mana chopamiz. Chopamiz. Xo'p. Ancha ko'tarilib bo'ldik. Xo'sh. Xo'sh, endi yer tagiga kirib ketsak ham bo'ladi. Stop. Bug bo'lyaptimi? Nega boltani joni ketmayapti? G'alati. Nu bug. Bu buglar bizga kerak emas. Mayli. Xo'sh. Konga, boya konga borsak, ozgina tosh olib, ko'mir ham ko'rgandek bo'luvdim, adashmasam. Tez-tez borsak yaxshi bo'lardi. Yo'q, tushib ketishimiz qoldi. Yo'q, ancha katta g'or ekan. Tushgandan keyin chiqishimni o'ylashim kerak. Mayli. O temir ham bor ekan do'stlar. Yaxshi bizga. U nima deydi? Olamiz toshlarni, ko'p-ko'p olamiz, olamiz. Olamiz. Biz olamiz. Yana bitta shaxta chiqdi. Kech bo'lyapti do'stlar, monsterlar ko'payadi. Shuning uchun tez-tez chiqib ishimizni qilishimiz kerak. Nu, monsterlar hozircha yo'q. Yaxshi, u bitta qo'y va bizda kravat bor. Toporim qanida mana. Yonma-yon o'zi skeletlar bor. Tez-tez o'ldirishim kerak. Yonma-yon creeper. Yonma-yon bolalar, men ketdim tez-tez. Yuguramiz, u yaxshi. Yonma-yon. Yonma-yon o'rgimchak kelyapti. Kech bo'lib ketdi. Tunni ham bir amallab o'tkazib oldim. Qiyin bo'ldi. Kamerani orqasida oson. Sizlarga oson, lekin menga qiyin bo'ladi. Shu video cho'zilib ketar, cho'zilib ketardi ko'rsatsam. Shuning uchun ko'rsatmay qo'yaveray dedim. Normalli joyga bir qishloq topsak ham yaxshi bo'lardi, do'stlar. Boyagi joyga ham kelib oldik, do'stlar. Yo'q-yo'q. Kelib oldik, chopamiz, chopamiz. Bizda uy qurishimizga ancha ko'p daraxt kerak. Ilojimiz yo'q, oq daraxt, qora daraxtdan qilamiz endi. Nu, ko'rinmayotgan bo'lsa ham baribir sindi. Mayli, men toshlarim qanida mana. Hamma joy gul bosib yotibdi, maytdan quraman uyda. Urib yo'maya. Pushti qo'yma do'stlar. Yur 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 yur. To'ta pushti qo'y g'alati. O'ldiramiz. Yo'maya pushti qo'y-a. Shunaqadan yana ikkita chiqsa biz pushti kravat. Nima unda yotmayman. Chunki men sigmaman deyman-ku. Chunki men sigma emasman. Uyimizni qurishda davom etamiz. Xo'sh. Katta uy qurmaymiz. Tosh ham yetmaydi, boshqasi ham. Aytdim-ku. Maytdan shaxta o'chib olamiz. Nu olamiz toshlarni bitta bittalab. Shuni hozir bunday qilsam oson yo'li. Bitta tosh yuzga yasab olsam bo'ldi. Nimasi yomon? Xo'sh. Shuncha tosh yetmaydi, shuning uchun tosh yetib qolsa kerak. 39 ta tosh. Kirka bilan sindirsa versak tusharmikan? O tusharkan, yaxshi. Hali topur ham yasashim kerak. Ko'p narsa yasashim kerak. Uyimizni qurishda davom etamiz. Yo'maya. Xo'sh, bu bo'lib qolsa kerak mana shu. Yo'maya. Xo'sh, men parkuristman. Nu, tovuq ko'rdim. It ekanmi, suyagim yo'q, meni boya skeletlarni o'ldirishim kerak edi. Ko'p qilish kerak emas o'zi. Nu, Ishlarimni ham tugatib oldim. Kech yo'qmi? Nega qo'lim qiyshiq mani? Mana shu yerdan bitta deraza nomay. Mana shu yerda olib olsak, sal yorug' bo'ladi. Nima versagim qani, mana ekan. Xo'sh, menga bitta eshik kerak. Mana, yana nima kerak menga? Pechka, sandiq. Bo'pti bolalar, videoni shu joyda tugatadigan bo'ldim. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi. Sizlar mana shu videoga 10 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 10 ta like qilib bersalaring, albatta chiqadi va esinglarda tursin. Like va obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin va biz 2 bo'lishimiz kerak. Hammaga xayr.